Assalomu alaykum, efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining kun dayjesti. Andijon viloyatida xavfsiz hudud maxsus profilaktik tadbiri o'tkazildi. Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i aholi muammolarini o'rganish va hal etishga qaratilgan navbatdagi sayyor qabulini o'tkazdi. Toshkent viloyatida 19 yoshli qizning suratlarini internet tarmog'iga tarqatish bilan qo'rqitib, 1000 AQSh dollari talab qilgan shaxs qo'lga olindi. Sirdaryo viloyatida 100 gram gashish giyohvandlik moddasini 1800 AQSh dollariga sotishga uringan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Jizzax viloyatida fuqarolarning bank plastik kartalaridan pul o'g'irlab kelgan jinoiy guruh qo'lga olindi. Navoiy viloyatida 210 kg yaroqsiz go'sht mahsulotlarini sotish uchun olib ketayotgan shaxs ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlandi. Ushbu xabarlarning to'liq tafsiloti va boshqa yangiliklar bilan Ichki ishlar vazirligining Telegram ijtimoiy tarmog'idagi rasmiy sahifasi orqali yaqindan tanishishingiz mumkin. Salomat bo'ling.